Assalomu alaykum yurtdoshlar. Va'da berganimdek mana bugun turnirdamiz. Bizda bollar suhbat qilishadi, professional boy sherda ko'riladi. Hozir biz Sofiyskiy 4 korpus 3-damiz. Mana bugun bizga ham tushadi. Nima qanday bo'ladi bugun? Nimalar plan qilinyapti? Allohda aytgani bo'ladi, qo'limizdan kelganicha yutishga harakat qilamiz. Bu hamma ringda biz pastga yutish uchun chiqadi. Biroq qo'limizdan kelganicha harakat qilamiz. O'zbekistonimizdan albatta yutamiz. Xudo xolasa, bizning bo'yida ko'ramiz. Mana do'stlar, aytmoqchimanki, o'zbeklardan bugungi turnirda faqatgina shuncha odammiz. Ko'rsating. Undan ham 3 kishi, 3 kishi boyets. Turkcha boyets. Siz ham keldingiz. Demoqchimanki, ko'proq yurtdoshlar kelinglar, qo'llab-quvvatlanglar. Hech bo'lmasa shu partnyorlarimizni oldida bilib, poddeshka berib tursanglar, bu juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi lekin boshqa millat vakillarini qaraylar qanchasi kelgan. Yana hali yarim ichkarida. Ko'rsatinglar. Xuddi o'zbeklar kam kelgan, nima uchun bilmayman. Boshqalarni ko'rsating. Просто o'zbeklar kam demoqchimanki, kelinglar. Hech bo'lmasa o'zimizkilarni qo'llab-quvvatlashga, poddeshka berishga kelsanglar, omadli bo'ladi. Hozir esa turnirni ko'ramiz. Har bitta bayetni tushganini ko'rsatamiz. Hammasi mana siz qayerda ishlaysiz? Strojkaga ishlab, trenirovka qilib, yana bo'ylarga ham tushyapti. Ko'p kishi bahona qiladi, yo ishlash kerak, yo trenirovka qilish kerak. И вот соперник, красный угол, ринга, приглашается Марат Улу-Жашилык. Представляет СК Айбат, город Москва, рост 173 сантиметра, возраст 20 лет. Профрекорд, дедюк, страна, дивизия, тренер, Кабалдиев, 13. Хотелось бы отметить, что у бойца желтая карточка. Сейчас.
Ana gol çıktı ayarın.
Хотелось пригласить принц организатора данного турнира.